hammaga salom sizlar bilan sardor va siz yesuzb kanaldasiz. o'tgan galgi hafta yangiliklari videoyimdan so'ng bir qancha premyeralar qoldirilgan edi va shoshilinch video qilgan edim bu safargi hafta yangiliklari videoyimdan so'ng ham xuddi shunday bo'ldi va mana yana xuddi shunday qisqa video tayyorladim Warner Bros. kompaniyasi o'zining bir qancha filmlarining premyera sanalarini ko'chirdi birinchi bo'lib Dune filmi 2021 yilning 1 oktyabriga ko'chirildi o'zi film kelayotgan dekabr oyida premyera qilinishi kerak edi lekin ko'rib turibsizki film deyarli 1 yil oldinga surildi matritsa 4 filmi esa 2021 yilning 22 dekabrida premyera qilinadigan bo'ldi dc studiyasining ham deyarli barcha filmlari oldinga surildi Batman 2022 yilning 4 martiga Flash 2022 yilning 4 noyabriga shazam 2 2023 yilning 2 iyuniga qora adam filmining esa premyera sanasi aniq emas film o'zi 2021 yilning dekabr oyida chiqishi kerak edi film aniq 2022 yilga ko'chiriladi aniq ma'lumotlarni kutib qolamiz eng yaqin premyeralardan faqat g'aroyib ayol 1984 filmining premyera sanasi aniq emas hozirda film kelayotgan dekabr oyida chiqishi kerak lekin Warner bros aniq bu filmni baribir qoldiradi lekin filmning premyeralari anchadan beri ko'p qoldirilib kelinmoqda uncha uzoqqa qoldirilmaydi aftidan g'aroyib ayol 1984 filmini biz bahorda ko'ramiz aniq ma'lumotlar chiqsa albatta sizlarga xabar beraman ularni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying yura davri dunyosi hukmronlik filmi ham qoldirildi endi film 2022 yilning 10 iyunida premyera qilinadi lekin yaxshi xabarlar ham bor yaqinda fre gay ya'ni bosh qahramon filmining yangi treyleri chiqarildi unda filmning yangi premyera sanasi bor kelayotgan 11 dekabr ha film 2020 yilning 11 dekabrida premyera qilinadi yana 2020 yilda yigirmanchi Vision seriali ham bo'ladi hech bo'lmasa shu loyihalarni ko'ramiz o'zi premyeralarning qoldirilishiga sabab nima albatta birinchi navbatda koronavirus hozirda ko'plab davlatlarda kinoteatrlar yana yopilishni boshladi yana bir sabablardan biri kompaniyalar o'zlarining katta loyihalari bir oyda premyera qilinib qolishini xohlashmaydi chunki filmlar orasida raqobat yuzaga kelib filmlar kam pul yig'ishi mumkin yana kompaniyalar boshqa bir kompaniyalarning katta loyihasi bilan ham bir oyda premyera qilinib qolishni xohlashmaydi chunki filmlar raqobatlashib kam pul yig'ib qolishi mumkin shu sababdan hozir kompaniyalar iloji boricha bo'sh oylarni qidirib premyera sanalarini o'sha sanalarga ko'chirishadi birinchi bo'lib premyeralar qoldirilishi boshlaganida hamma 2021 yil filmlarga boy bo'ladi har bir oyda kamida ikkitadan katta loyihalarni ko'ramiz deb o'ylashgan edi lekin ko'rib turibsizki filmlar 2021 yildan ham ko'chirilmoqda endi 2021 yilning oxiri va butun bir 2022 yil katta loyihalarga boy bo'ladi faqatgina ozgina sabr qilsak bas Mana sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim shulardan iborat edi boshqa yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanaldan uzoqlashmang yangi videolarda ko'rishguncha